Men nima desam xotinim faqatgina xo'p deyish kerak. Bunday erkaklar ayolini aslida mana bu 3 ta rolda ko'radi. Birinchisi robot. U ayolini umr yo'ldosh emas, robot deb biladi. Unga fikrlaydigan, his qiladigan inson kerak emas. Unga faqatgina pul talab qilmaydigan, charchamaydigan, tilsiz, jag'siz, buyruqlarni bajaradigan xizmatkor kerak. Ikkinchisi o'z qo'rquvlarini yopish uchun qurbon. Ko'chada hech kimga so'zini o'tkaza olmaydigan, ichida tiqilib yotgan komplekslari bor zaif erkak uyga kelib, ayolini sindirish hisobiga o'zini qirol deb his qilgisi keladi. Xotinni xo'p degani uni erkaklik nafsini vaqtincha davolaydi. Uchinchisi ojiz tarbiyalanuvchi. U xotinni Allohning omonati deb emas, o'zidan past turuvchi yosh boladek ko'radi. Esingizdan chiqmasin, ko'r-ko'rona aytilgan xo'p-xo'pning ichida hech qanday muhabbat va hurmat bo'lmaydi. U yerda nafrat va najotsizlik bo'ladi. O'lganning kunida xo'p deydi-da. Haqiqiy kuchli erkak ayolining fikrini eshitishdan qo'rqmaydi. Ayoli undan qo'rqqanidan emas, ishonganidan xo'p deydigan muhitni yaratib qo'yadi. Bu videoni sen menga xo'p demayapsan, nimaga xo'p demaysan deb nolib yurgan o'shalarga yuboring.